Agar birovga ko'paytirganmisiz, 5-6 ming dollar atrofida daromad qilsangiz bo'lar ekan. Bitta mana shu oddiy apparatimiz yordamida 10 soat ishlatadigan bo'lsalaring, 20 dollardan soatiga 200 dollar, bir kunda 200 dollar so'm daromad qilsangiz bo'ladi. Masalan, paxtalarimiz. Hop, 110 ming so'm, 10 dollar degan gap. Yarim soatiga 10 dollar pul topsangiz, mana shu xullas bir donasi 2 ming so'mdan sotilyapti-ku, 65 tasi 130 ming bo'ladi. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugungi videoyimizda paxta qand apparatini ko'rsatib, qancha daromad qilsa bo'ladi, nechta bo'lsa bo'ladi, hammasini narx-navolarini harakat qilamiz, iloji boricha tushuntirib berishga. Agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, pastasi tugmasini bosib qo'ying, like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlab, kommentariyga o'z fikringizni yozib kelsangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Videomiz oxirigacha sizlarga xos paxta qand ishlab chiqarishni mana shakarni olib kelganmiz, tayyor. Ko'rsatib berishga harakat qilamiz.